TikTok, rahmat, assalomu alaykum. Брат lar, yo'qolib qoldik biz, брат lar. Qanday? Давай. Assalomu alaykum. Брат lar, yo'qolib qoldik biz, брат lar. Qanday? Ana shu 11-kalish, bu kim, qaynisiningmi yo o'zingni kichkina qizingmi? E, ula, havas qilding manga. Man bilan batir o'ynaydigan qizlar bilan hoji video qilyapti, mana qilay dedingmi? 11-kalish bo'ldi, endi съёмка tugadi, qizingni uyga jo'natib ber. Yuz bursa ham bizdan jahon, majburlasin, kechmayman birdan. Axir senla tirikman, ishon, yoningdaman nima bo'lsa ham, yoningdaman nima bo'lsa ham. Ishqsiz qadam tasholmayman. Yechib tugmalaringni ko'ksingga, ko'kragimni ya birdam qadab bo'lurmi? Ko'ksingga ko'kragimni birdam qadab bo'lurmi? Mumkinmi sinalarga asta boshimni qo'ysam? Mumkinmi sinalarga? E, mana shu qizni hammalaring qiynadilaring ko'krak ochishdan, shartdan. Ha, ko'rsataymi, o'zim ko'taraymi? Omma boru, haqiqatdan ham arziydi ekan. Shartimni bajargani keldim, так что noto'g'ri o'ylamanglar, biz bu bilan qarindoshmiz.